Belgiya Portugaliya jozira yetayormasiz Coutinho lullarga o'xshaydi. Sancho qizil libosga aylanmoqda. Hakimi posishiga bir qadam. Assalomu alaykum. Qadriyat birinchi o'rinda. Biz futbol muxlislari eng yaxshilariga loyiqmiz. Millionlar o'yini atrofidagi bor gaplar bilan futbol olami. Belgiya Portugaliya jozibaga tayyormisiz? Bugun ko'k tunda 27-iyundan 28-iyunga o'tay deganda 0-0 da. Euro 2020 chorak final Belgiya va Portugaliya. Kimningdir boshi ketadi? Boshqa iloj yo'q. Cristiano Ronaldo va Lukaku A seriyadagi hisob-kitoblar endi Euroda davom etadi. Bugun kim bir bosh ustun o'ynaydi? Taxminiy natijalarni kommentariyada qoldiring. Siz bu o'yinga befarq emassiz, buni bilamiz. Videoni tomosha qilishda davom eting. Eng yaxshilar faqat bizda. Gaptadan korum toymaydi. Futbol korup ham pul ishlash mumkin. Euro 2020 futbol bayramiga tayyormisiz? 100% bonuslar, mega super aksiyalar, juda yuqori kayfiyatlar. Eski akkauntni o'chirib tashlang, hammasini yangidan boshlang. Kompaniya yo'lchilik kommentariyada. Omad. Kuchlilar ekib boqadi. Coutinho faoliyatini davom ettirish uchun 3 ta jamoa varianti bor. Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, Filipe Coutinho hali Barselonani tark etish to'g'risida qaror qabul qilmagan. Futbolchining hanuzgacha juda katta maoshi bor va hech bir klub hozirgacha bu miqdordagi maoshni taklifini bermadi. Xabar qilinishicha, Coutinhoga Inter va Leicester qiziqish bildirmoqda. Futbolchining o'zi esa Liverpoolga qaytishni juda istaydi. Jurgen Klopp voqealarni bunday rivojlanishini ma'qullamadi. Barselona futbolchisini sotmoqchi emas, almashtirishga harakat qiladi. Sababi ketma-ket jarohatlardan so'ng pandemiya sharoitida har bir o'yinchi uchun narx ancha pasayib ketdi. Manchester United kelishuvga erishdi. Insider Fabrizio Romano'ning ma'lum qilishicha Manchester United va Borussia Dortmund Jadon Sancho'ning transfer bo'yicha kelishuvga erishgan. Unga ko'ra Manchester United Dortmund klubiga ingliz futbolchisi uchun 75 million funt sterlingni ayamaydi. Qo'shimcha 5 million funt esa bonus sifatida taqdim etiladi. Transfer haqida yana bir hafta ichida rasman e'lon qilinishi kutilmoqda. Hakimi qachon PSG tibbiy ko'rigidan o'tishi ma'lum bo'ldi. Inter himoyachisi Shaf Hakimi tez orada PSG'da faoliyatini davom ettirishi mumkin. Jurnalist Fabrizio Romano'ning so'zlariga ko'ra, parijliklar futbolchi uchun 60 million evroni bahridan kechdi. Shuningdek, bonus sifatida yana 10 million evro qo'shadi. Marokashlik bilan shartnoma 2026-yilning yozga qadar imzolanadi. Futbolchi kelasi hafta tibbiy ko'rikdan o'tadi. Qayd etilishicha, 22 yoshli futbolchi va darvozabon Gianluigi Donnarumma yaqin orada rasman tanishtiriladi. O'tgan mavsumda Hakimi barcha turnirlarda 45 ta uchrashuvda qatnashib, 7 ta gol urdi va 11 ta gol uzatma amalga oshirdi. Eslatib o'tamiz, u himoyachi va Inter bilan chempion bo'ldi. Siz eng yaxshilariga loyiqsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Futbol olami siz kutgan yangiliklar bilan yana qaytadi.